Assalomu alaykum, azizlarim. Biz bolalik dunyosiga nazar solganimizda juda ko'pchiligimiz ertaklar dunyosiga oshno bo'lamiz. Shu o'rinda biz qalbimizda bir ajoyib makon tutmish ertaklar dunyosini har doim qalbimizda bir mehr bilan eslab, bolalikning inoyatlariga, haqning mukofotlariga, o'sha ertaklardagi baxtu saodatlarning haqdan inoyat ato etilmish mukofotlariga suyunib, ezguliklar haqida o'ylaganimizda o'sha Pushkin dahosining ertaklariga qayta qayta yuzlanamiz. Shu o'rinda o'sha malika oqqush haqidagi ertaklar har birimizni qalbimizda. Shu o'rinda shu malika oqqush haqidagi bir she'r yozilib qolgan ekan, shuni sizlarga o'qib beraman. Oqqushlarni yig'ib malika oqqush, oqqushlarni yig'ib malika oqqush parvozga shaylanib qoqmishlar qanot, gurillab ko'klarga yuksalgan sari olamga nur tarab yozmishlar qanot. Cheksiz orzularning osmonlarida ash'orlar chiroyli, niyatlar qutlug', ajdodu avlodlar poklanar cheksiz. Tasbihu takbirlar, istig'forlardan ming rang tovlanarlar, qamashtirib ko'z arshning sakkizinchi osmonlarida. Har dil o'z qalb so'zini aytib poklanar, dunyolar aylanur cheksiz mehrga. Bu qanday davronki, bu qanday olam, haq ishqi har dilni olar sehrlab bu charx davronning ayvonlarida. Mening onam ulug', otam buyuk zot, ajdodlar, ajdod avlodlarim tabarruk zotlar. Mening onam ulug', otam buyuk zot, ajdod avlodlarim tabarruk zotlar. Har bir hujayramiz chiqarib qanot, cheksiz mehr ila o'zini poklar mehrning yettinchi osmonlarida. Bu ash'or sayohat mehrimdan bino, cheksiz ehtiromlar qalbimda manim. Oqqushlar pokligi hamrohim azal, sadoqati qutlug' tuyg'ularimdir nur tarab ezgulik osmonlarida. Azizlarim, davomi bor deb yozib qo'yilgan ekan. Demak, bu ertak hayoti, baxtu saodati, haqning inoyati va adolati sizu bizga hamisha hamrohdir. Demak, she'rning davomi yozilgan paytda uni yana bir mukammal chiroyli tarzda sizga o'qib berurmiz. Bugungi diydor ham sizu bizga haqning inoyati mukofotlari bo'lg'ay. Sizu bizga, jumla jahon 18 ming olam ahliga ertaklarday bir go'zal baxt, baxtu saodat, haqning adolati mukofotlari muborak va mukofot bo'lg'ay, azizlarim. Mehr Dilnavo, Mehriniso begimdan eng qutlug' tilaklarim muborak sizga, o'zimizga ham. Tashakkur, azizlarim. Alhamdulillah.